Hey yo, hamiga salom. Siz Rizov kanaldasiz. Bugun biz dahshatli, ehtirosli va drama film Better Watch Out filmini qisqacha aytib beramiz. Hamma narsani esdan chiqaring. Maroqli, dahshatli, ehtirosli hordiq chiqaring. Yaxshilab o'rnashib oling. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Sonunda en katta skitkada boşlangan e'lon qilaman. Bizdagi hamma original tovarlarimizga garantiyasi bilan bütün Rossiya, O'zbekiston, Qirg'izistonda eng arzon narx taklif qilyapmiz. Gijjalarni yo'qotib, simonoqchi bo'lsang, gijja yo'qotishga mana bunaqa misrni, tabletkasi va siropini tavsiya qilamiz. Simonotirish uchun hamma bilgan mana bu samolyonni tavsiya qilamiz. Originali 800 rubldan boshlanadi, lekin 10 tadan ko'p xarid qiladigan bo'lsangiz, bozorda yo'q narxi biz sizga taklif qilamiz. Ozdiradigan dorilar 2000 rubldan boshlanadi. Bu narxda hech qaydan topa sifatli tovarlar zalga chiqadigan aka-ukalarimiz uchun bularni ham optim narxi bor. Butun Rossiya, O'zbekiston, Qirg'iziston bo'yicha yetkazib beramiz. Hoziroq telefon qilsangiz bo'ladi. Film Qorli mahallada barcha oilalar nishonlaydigan Rojdestvo bayramining bayramona muhiti bilan boshlanadi. Ammo Ashli ismli ayol bayramona kayfiyatda emas. Chunki u Rojdestvoni oilasi bilan o'tkaza olmaydi. Ashli uning o'rniga 12 yoshli o'g'li Lukka qarashni so'ragan oilaning uyiga ketmoqda. Luk o'z tajribasini xuddi shu narsani boshdan kechirgan do'sti Garrett bilan o'rtoqlashmoqda. Luk Ashlini yaxshi ko'radi. U bugun Ashliga uni yaxshi ko'rishini aytmoqchi. Garrett esa Luk Ashli uchun juda yosh ekanligini aytadi. Lekin Luk o'z rejasini amalga oshirishga qaror qiladi. Ko'p o'tmay Ashli keladi va uni Rojdestvo ziyofatiga ketishga tayyor bo'lgan Lukning ota-onasi kutib oladi. Ma'lum bo'lishicha, Ashli Lukka 8 yoshidan beri enagalik qilib kelmoqda. Ashli Lukning ota-onasiga endi katta bola bo'lgan Lukka yaxshi qarashini aytadi. Lukning onasi Ashliga Luk yana tushda yura boshlaganini aytadi. Shuning uchun Ashli tunda Luk yotoqxonasida ekanligini bilish uchun eshik tutqichiga qalam qo'yishni maslahat beradi. Lukning ota-onasi va Garrett ketishganda Ashli yigiti Riki bilan gaplashadi. Ashli u bilan uchrashishni so'raydi. Lekin u rad etadi. Biroq vaqt o'tishi bilan Luk unga endi bola emasligini ko'rsatishni xohlaydi. U o'zining jasorati va etukligini namoyish qilish uchun shampanski icha boshlaydi. Lekin Ashli bunga qarshilik ko'rsatib, shampanni to'kish uchun ketayotganda u hovli eshigi ochiqligini ko'rib uni yopadi. U yana Rikiga qo'ng'iroq qiladi va ikkisi o'rtasidagi janjal tufayli asabiylashib telefonni o'chiradi. Garchi Luk yigitini chaqirishda davom etishni bilsa ham, lekin bu uni yo'ldan qaytarishga to'sqinlik qilmaydi. Keyin Ashli oshxonadagi telefondan qo'ng'iroq qiladi, lekin hech kim javob bermaydi va Luk u bilan qo'rqinchli film tomosha qilish uchun ketadi. Luk unga Rikiga o'xshagan yigit bilan uchrashmasligini aytadi. Lekin Ashli Lukga sen hali yoshsan deb aytadi. Keyin u pizzaga buyurtma berganini unutib qo'yganligini aytadi. Lekin o'sha paytda ularni eshik qo'ng'irog'i chalinadi. Bu pizza yetkazib beruvchi edi. Ashli unga pizzaga buyurtma bermaganligini aytadi. Lekin Lukning aytishicha bu uning otasi bo'lishi mumkin. Shuning uchun u pizzani oladi. Keyin ular pizza yeb qo'rqinchli film tomosha qiladilar. Luk unga tegishni boshlaydi. Hatto u boshini Ashli yelkasiga qo'yadi. Shu payt Ashliga qo'ng'iroq keladi. U unga javob berish uchun turib ketadi. U telefonga javob bergandan keyin qaytib keladi va ular film tomosha qilishayotganda Luk to'satdan uni kuch bilan o'pmoqchi bo'ladi. Ashli uni itaradi va bu ishni noto'g'ri deb uning hissiyotlarini rad etadi. Ashliga bir odam qo'ng'iroq qiladi va uni kuzatayotganini aytadi. Tezda u hovli derazasi oldiga boradi, lekin u yerda hech kim yo'q edi. Keyin u orqa eshik ochiqligini bilib, tezda Lukdan telefonini unga berishni aytadi. Lekin u tasodifan uni akvariumga tashlab yuboradi. Videoyimiz homiysi Mostbet bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi registratsiyadan o'tib, promokod joyiga Rizif so'zini yozing va birinchi depozitdan so'ng 3 million so'mgacha bonusga ega bo'ling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi. Tezkor to'lov va pulingizni yechib olishda sizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasi. Hech qanday komissiyasiz. Kommentariyadagi omad silkasi orqali registratsiyadan o'ting va o'z millionlaringizni yutib oling. Keyin Ashlini
qo'rqitib hazır qilmoqchi bo'lgan odam Garet ekanligi ma'lum bo'ladi. Shunda to'satdan tepadan g'alag'ovur eshitiladi. Eshitib pichoq olib, u tovushini tekshirish uchun yuqoriga ko'tariladi. Uning ortidan ikkala bola ham ergashadilar. Ular ikkinchi qavatdagi derazani kimdir g'isht uloqtirib sindirganini guvohi bo'lishadi. Eshli qo'ng'iroq qilish uchun uy telefonidan foydalanishga harakat qiladi va hech qanday sim karta yo'qligini ko'rib hayron bo'ladi. Endi ular internetga kirish imkoni yo'qligini va telefon orqali hech kimga qo'ng'iroq qila olmasliklarini bilishadi. Ular Eshlining mashinasi bilan qochishni rejalashtirishadi, lekin kimdir uning shinasini pichoq bilan teshib damini chiqargan. Keyin Garet g'ishtda ular uydan chiqmasliklari kerak, aks holda ular o'lishlari mumkin degan yozuv borligini aniqlaydi. Garet vahmiga tushadi va ogohlantirishga qaramay hovliga chopib ketadi va noma'lum shaxs uni otib tashlaydi. Qo'rqib ketgan Eshli va Luk bosqinchidan yashirinish uchun yerga yotishadi. Ular uyga kirgan sirli shaxsdan qochib, chordoqqa yashirinishga qaror qilishadi. Yaxshiyamki, bosqinchi ularning chordoqda ekanligini bilmaydi. Shuning uchun u xonadan chiqib ketadi. Keyin Eshli o'rgimchakdan qo'rqib ketadi va chordoqdan yiqilib tushmoqchi bo'lganda, Luk uni ushlab qoladi. Shundan so'ng ular u yerdan ketishadi va Luk ota-onasining yotoqxonasida yashiringan qurolni olish uchun boradi. Keyin u Eshlini boshqa xonaga olib boradi. Bosqinchi hali ham uy atrofida aylanib yuribdi. Bosqinchi xonaga qadam qo'yadi va ko'p o'tmay Eshli bosqinchining niqobi Lukniki ekanligini bilib qoladi. Shunday qilib Eshli bosqinchining niqobini yechishga majbur qiladi va uning Garet ekanligi ma'lum bo'ladi. Natijada Eshli Luk uni qo'rqitib, qutqarishini o'ylab, uni yo'ldan ozdirmoqchi bo'lganligini bilib qattiq g'azablanadi. Uning rejasi barbod bo'lganligidan g'azablangan Luk Eshliga shu qadar qattiq tarsaki tushiradiki, o'z zinadan yiqilib tushadi. Eshli uyg'onganida u og'zini yopishgan holda stulga bog'langanligini ko'radi. Luk va Garet esa atrofida yurayotganligini fahmlaydi. Luk 5 yosh farqiga qaramay Eshlini sevishini aytadi. Keyin ikkalasi uni haqiqat yoki jur'at o'yinini o'ynashga majbur qilishadi. Luk Eshli boshqa erkaklar bilan jinsiy aloqada bo'lganligini bilishni xohlaydi va Garet Lukka Eshlini ko'kragini ushlashlarini aytadi. Keyin Garet va Luk janjallashib qolishadi. Garet Lukka Eshliga teginishlarini aytadi. Luk buni rad etadi. Eshli xonada yolg'iz qolganida u fonarni ko'rib, uni olib derazaga qaratib, Morze alifbosidan foydalanib yordam chaqiradi. Biroq Luk va Garet qaytib kelganida fonarni ko'rib uni olib qo'yishadi. Keyin Luk uni ichimlik ichishga majbur qiladi. Bu ertasi kuni uyg'onganida hamma narsani unutishga olib keladi. Lekin u shishani boshi bilan urib sindiradi. To'satdan eshik qo'ng'irog'i jiringlaydi va Eshli yordam so'rab baqirmoqchi bo'ladi, lekin ular uni og'zini yopishadi va skoch bilan skochlashadi. Luk baland ovozda musiqa qo'yib eshik ochgani boradi va eshik oldida Rika ekanligini ko'radi. U Eshlidan SMS olganidan keyin uni ko'rgani kelganligini aytadi. Luk Rikiga Eshli Rikidan g'azablanganini va uni boshqa ko'rishni istamasligini aytadi. Riki ketishga qaror qiladi, lekin u Lukdan olib kelgan guldastani Eshliga berishini so'raydi. Ammo Luk guldastani olish uchun eshikni ochganida Riki kuch ishlatib uyga kiradi. Boshqa xonada Eshli o'zini polga tashlaydi va yashirincha shisha parchasini oladi. Luk Rikiga Eshli yuqori qavatda ekanligini aytadi. Riki tepaga ko'tarilib, uni qidirayotganda Luk yotoqxonasidan beysbol tayoqchasini olib uni urib yiqitadi. Ikkovi mushlashishadi. Riki uni urmoqchi bo'lganida Garet qo'lida miltiq bilan ularni oldiga keladi. Luk Rikini nokaut qilish imkoniyatidan foydalanadi. Luk Rikini boshqa stulga bog'laydi va shu vaqtda Eshlining telefonidan Rikiga SMS yuborgan Luk ekanligi ma'lum bo'ladi. Bu rejaning bir qismi ekanligidan hatto Garetni ham xabari yo'q edi. Shuning uchun u Luk bilan bahslashadi. Luk uni tinchlantiradi. Shundan so'ng Luk Eshlini sobiq sevgilisi Jeremiga qo'ng'iroq qilishni va undan kelishini so'rashga majbur qiladi. Lekin u unga quloq solmaydi. Shuning uchun Luk uni o'zi chaqiradi. Shu bilan birga Eshli fursatdan foydalanib shisha parchasi yordamida o'zini stuldan ozod qilishni boshlaydi. Luk Rikiga qurol qaratganda Riki hullab qo'yadi. Luk polni tozalab rimolchani tashlash uchun tashqariga chiqadi. Luk uzoqda bo'lganligidan foydalanib Eshli bir oyog'ini, keyinroq boshqa oyog'ini yechadi. Afsuski, Luk va Garet Rikini xonadan surab olib ketishganida Riki uchun vaziyat yomonlashadi.
Luke eşlinin hayatı da boşqa odam borligini xohlamaydı. Natijada Luke Rick'ga zarar yetkazish qoyasini o'ylab topadi. Boshqa xonada esa Ashley o'z bog'ishlardan butunlay xalos bo'ladi. U qurolni olib, Luke'dan Rick'ga zarar bermasligini so'rab, unga qurol qaratadi. Ammo keyin Luke qo'lida bo'lgan bo'yoq qutisini uloqtirib, Rick'ning boshini yorib, uni o'ldiradi. Ashley va Garrett bu dahshatli manzaradan shokka tushishadi. Keyin Ashley tepkini bosadi, ammo ma'lum bo'lishicha to'pponcha umuman o'qlanmagan. Keyin u uydan chiqib ketadi, lekin uning harakatlari befoyda. Chunki Luke uni yana bir bor ichkariga sudrab olib kiradi. U uni Rojdestvo chiroqlari bilan bog'laydi va tashqaridagi qo'shiqchilarni kutib olish uchun ayvonga chiqadi. Biroq Garrett Rickning o'limi tufayli haliyam shokda va g'azablangan holda. Keyinroq Ashley'ning sobiq yigiti Jeremy old eshik oldiga keladi va Luke uni iliq kutib oladi. Luke Jeremy'ga Ashley u bilan uchrashishdan oldin undan kechirim so'rashini istayotganini aytadi. Jeremy bilmagan holda Luke uni o'ldirish uchun puxta reja tuzganini bilmaydi. Luke Jeremy'ning bo'ynidan arqon o'tkazib tortadi. Keyin Jeremy'ni daraxtga osib uni o'ldiradi. Ichkarida Luke yaxshi do'st emasligini anglab yetganidan keyin Garrett o'z fikrini o'zgartiradi va u Ashley'ni ozod qilmoqchi bo'ladi. Ammo afsuski Luke uni ko'rib qoladi va Garrett Ashley'ga tekkani uchun uni otib tashlaydi. U Garrett'ga otib tashlashiga majbur qilganini aytib baqiradi. Luke nihoyat yakuniy zarbani beradi va o'z yaqin jigari do'stini ham o'ldiradi. Bo'lib o'tgan narsalarga guvoh bo'lgan Ashley endi umid qilmasa ham bo'ladi. Luke unga onasi unga qanday g'amxo'rlik qilgani va uni yaxshi ko'rgani haqida gapirib beradi. Lekin keyin u to'xtaydi va lekin nima uchun ekanligini bilmaydi. Ashley buning sababini so'raydi, lekin u jim turadi va javob bermaydi. Hafsalasi pir bo'lgan bolakay Ashley'ning bo'ynidan pichoq tortadi. Mana haqiqiy muhabbat. Meniki bo'lmading, boshqaga ham kerakmassan. Birinchi muhabbatim. Boshqa hech kim tirik qolmagani uchun Luke xursandchilik bilan uy bo'ylab yura boshlaydi va jasadlarni sahnalashtiradi va soxta jinoyat sahnasini yaratadi. Nihoyat u uxlashga yotadi va qalamni eshik tutqichiga qo'yishni eslaydi. Tabiiyki, buning imkoni yo'q. U derazadan xonasiga kirishga qaror qiladi. Nihoyat keyinchalik ota-onasi kelishganda Luke go'yo ketganlardan beri o'zini uxlab yotgandek va uy atrofida sodir bo'lgan barcha zo'ravonliklardan bexabardek ko'rsatadi. Uning onasi uni quchoqlaydi va voqea joyiga politsiya va shifokorlar yetib keladi. Shu sahnada Luke o'z muvaffaqiyatidan mamnun ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ammo bu bilan film tugamaydi, chunki shifokorlar tirik qolgan odam bor deb baqirishadi. Bu Ashley ekanligi ma'lum bo'ladi. Ashley tez yordam mashinasiga chiqib ketayotganda Luke xafa bo'ladi va derazadan qaraydi. Ashley Luke unga qarab turganini ko'radi va unga o'rta barmog'ini ko'rsatadi. Film tugashidan oldin Luke Ashley politsiyaga hamma narsani aytishidan qo'rqib, u onasiga Ashley'dan juda xavotirda ekanligini va kasalxonaga borib uni ko'rmoqchi ekanligini aytadi. Film shu yerda yakuniga yetadi. Ajoyib drama. Izoh sizdan. Filmni 0 dan 10 gacha baholang. Videoni, kinoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kinosiga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli kinolar sharhini o'tkazib yubormaysiz. Qanday janrdagi filmlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentarda yozib qoldiring. Ko'rganda ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling.